Assalamu aleyküm ve rahmetullah. Bismillah. Qarz sözü lügatda qayçı bilen kesiş degen mananı bildiradi. Qarz bergen kişi malıdan bir kısmını kesip başkaga beradi. Şeriat istilohida ise bir narsani başka kişiga uning badalini qaytarib berish sharti ila mulk qilib berishdir. Demak, qarzga olingan narsa qarz oluvchining mulkiga aylanadi. Uni xohlaganicha ishlatadi. Qarz beruvchiga esa uning badalini bersa bo'ldi. Bizda boshqaning moliyaviy haqqini qanday bo'lsa ham qarz deyish odat bo'lib qolgan. Aslida esa qarz o'z molidan ajratib, qaytarib berish sharti bilan vaqtinchaga berishdir. Ammo shariatda qarz ma'nosiga yaqin dayin istilohi ham bor. Dayin so'zi lug'atda haqning sobit bo'lishini anglatadi. Haq qarz bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi? Baribir. Fiqhiy istilohda dayin turlicha ta'rif qilingan. Hanafi ulamolardan Ibn Nujaym uni quyidagicha ta'riflaydi. Dayin zimmada haqning lozim bo'lishidir. Ushbu e'tibordan dayin qarzdan ko'ra shomil bo'ladi. U qarzni ham, undan boshqa zimmaga lozim bo'lgan haqlarni ham o'z ichiga oladi. Shuning uchun moliyaviy va moliyaviy bo'lmagan haqlar ham dayin deyilaveradi. Misol uchun qazo namoz, roza va zakot ham dayin deyiladi. Shuningdek, qarz orqali yoki savdo, ijara, talafot yetkazish kabi narsalar tufayli kishining zimmasiga tushgan haqlar ham dayin bo'ladi. Inson qay yo'l bilan bo'lsa-da bo'yniga ilib olgan, to'lashi lozim bo'lgan narsalar dayin deyiladi. Oddiy misol. Nasiyaga mol sotib oldingiz. Shu savdoda bo'yningizga ilingan pul dayin bo'ladi. Birovning uyini ijaraga oldingiz. Ammo ijara pulini vaqtida to'lamadingiz. Bo'yningizdagi bu pul ham shariatda dayin deyiladi. Birovning molini halok qildingiz. Uni to'lash bo'yningizga tushdi. Mana bu ham dayindir. Uylanib, ayolingizga berish kerak bo'lgan mahrni nasiya qildingiz. Bu ham dayin deyiladi. Birovdan qarzga pul oldingiz. Bu ham dayin deyiladi. Dayinda ham, qarzda ham ma'lum muddatni tayin qilish lozimdir. Chunki noma'lum muddat ikki tomonni janjalga olib borishi tabiiy hol. Nasiya muomalatlarida janjalning oldini olish uchun ikki tomon maslahatlashgan holda muayyan aniq muddatga kelishib oladilar. Mol egasi, ya'ni haqdor dayinni dayindordan kelishilgan muddatga qadar talab qila olmaydi. Muddatdan oldin pulni talab qilib olishi bitimni buzish va'dada turmaslik hisoblanadi. Agar u dayinni muddatdan oldin talab qilsa ham, dayindor muddatga qadar bermaslikka shar'an haqli hisoblanadi. Haqdor dayindorning moliyaviy holini hisobga olib ish qilishi savobli amaldir. Dayindor bo'ynidagi dayinni vaqtida to'lay olmasdan yana biroz muhlat so'rasa, muhlat berish kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.